xayriya konsertiga xush kelibsizlar, qadamingizga hasanat. Bobom bo'lsa, el yurt bobomdir, vatanni qo'riqlar. Hurmatli narpayliklar, hurmatli yurtdoshlar, avvalo hammalaringizni mana shunda chiroyli kunda, chiroyli kayfiyatda, sog'-salomat ko'rib turganimdan ham xursandman. Yaxshi bir konsert taklif chiqibdi. Bizlar mana shu kuni nevaram bilan kelib, shuni tomosha qilib o'tiribmiz. Tashkil qilganlarga katta rahmat. Mana bugun biz Ichki ishlar vazirligidagi ashula raqs ansamblini konsertini tomosha qilyapmiz. Buning uchun juda katta rahmat vatanimizga, yurtboshimizga shunday tadbirlarni uyushtirgani uchun. Bizlar karantin vaqtida juda zerikib qolgandik. Bu ishlar juda yaxshi bo'ldi. Shu guldastalarni qabul qilasizlar, arzimas sovg'alarimizni qabul qilasizlar. Sog' bo'linglar, rahmat. Rahmat, salomat bo'ling. Biz hech qachon unutmaymiz. Munisaxon sog' bo'ling. Sizning umringiz sog' bo'lsin, farzandlaringizga bor. Menga bu yerda narpayda yigitlari haqida ham qiziqlari yo'qmi deyapti. Buning xol deya darhol samol yangradi ziddiy Bahodir dedi g'amgin, bunga javob bor. Alloh o'zi suyib bergan ne'matimsiz onam meni topmadim hargiz davo istab O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi Ashula va raqs ansambli bilan birgalikda Samarqand viloyati Narpay tumaniga tashrif buyurdik. Har doimgidek qachon kelsak Oqtosh xalqi Narpay tumani bizni ochiq yuz bilan, toza qalb bilan chiroyli bir san'atga tashna xalqimiz kutib oladi. Bugun ham markaziy o'yingohda shunday bir chiroyli konsert bo'ldi. Bilmadim necha ming odam keldi, lekin juda ko'tarinki kayfiyatda qo'shiqlarimizga qarsaklar chalib, raqslarga tushib, onaxonlarimiz, opa-singillar, aka-ukalar juda bir ko'tarinki kayfiyatda konsert dasturimiz o'tdi. Va o'ylaymizki, bundan keyingi tashriflarimizda ham bundan-da go'zal, bundan-da chiroyli konsertlarni biz guvohi bo'lamiz deb niyat qilamiz.